Yevropa İttifaqı Rossiyaga qarata yangi jazo yurgizganligini e'lon qildi. Yevropaning barliq havo sohasidagi Rossiya aeroplanlariga taqalganligi e'lon qilindi. Yevropa komitetining raisi Ursula von der Leyen Rossiya Markaziy bankasini xalqaro bankalar aro telegraf birlashmasidan chiqarib etish orqali biz Rossiya milliarderlarining mol-mulklarini to'g'ritamiz dedi. Undan boshqa Yevropa Kengashining raisi Charles Michel Ukraina armiyasiga avatilgan qurol, o'q-dori va yiqilg'ining yo'lda ekanligini aytdi. Amerika olim kemasi va raketa ishlab chiqaruvchisi SpaceX shirkatining qurg'uvchisi Musk o'zining Ukrainada yulduzlar aro xabarlashish sun'iy hamrohi Starlinkni ochganligini e'lon qildi. Elon Muskning aytishicha, mazkur shirkat Ukrainada Starlink nomli sun'iy hamroh internet sistemasini mulozimatga ochgan bo'lib, qo'shimcha uskunlarni davomli avat etgan. Butun dunyo Rossiyaning tajovuzchilik qilmishini ayblayotgan bir paytda Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan Xitoyning tashqi ishlar ministri Wang Yi xalqaro jamiyat Rossiyaning taklifiga astoydil muomala qilish va hal qilish kerakligini aytdi. Xabar qilinishicha, Wang Yi 25 fevral ayrim holda Angliya tashqi ishlar vaziri Teros, Yevropa Ittifoqining tashqi ishlar va bexatarlik siyosati yuqori darajalik vakili Borrell va Fransiya prezident maslahatchisi Bono bilan telefon suhbati o'tkazib, navbatdagi Ukraina vaziyatini muzokara qilgan. Egilanishicha, Wang Yi Yevropa amaldoriga 5 turlik taklif bergan. Rossiya prezidenti Putin iqtisodiy jazo va Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotining yuqori darajalik a'zolarining tajovuzchilik bayonotini bahona qilib, yadro qurollari qismlarini jiddiy holatda turishga ogohlantirdi. Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotining bosh kotibi Jens Stoltenberg Putinning yadro bayonotini xatarlik va mas'uliyatsizlik deb tasvirladi. Oqsaroyning bayonotida Putinning yadro quroli ogohlantirishi bilan tahdid solganligi o'tirib qo'yildi. Qozog'iston Davlat Mudofaa Ministrligi ijtimoiy taratqularda harbiy qismlarning Qozog'istondan Ukrainaga yetkilayotganligi to'g'risidagi so'zlarning haqiqatni aks ettirmaydiganligini va Ukrainaga askar avatish masalasining kun tartibda emasligini e'lon qildi. Bundan burun Putinning Qozog'istondan harbiy yordam talab qilish talabini Qozog'iston taraf rad qilgan edi. Turkiya Tashqi ishlar ministri Çavuşoğlu Ukraina vaziyatining urushga aylanganligini va Monteregis ahdnomasining barliq moddalarini ochiq-oshkora yo'lga qo'yganligini aytdi. Çavuşoğlu yana Rossiyaning Qora dengizidagi bazasiga qaytib kelgan harbiy paraxodlarning urushga qatnashmasligi kerakligini o'tirib qo'ydi. Xalqaro futbol birlashmasi Rossiyada hech qanday musobaqa o'tkazmaydiganligini va musobaqalarda Rossiya bayrog'i va marshining ishlatilmaydiganligini e'lon qildi. Angliya futbol birlashmasi o'zlarining davlat komandasida Rossiya bilan musobaqa o'ynamaydiganligini e'lon qildi. Bundan ilgari Yevropa futbol birlashmasi 2021-2022 yillik Yevropa chempionlik musobaqasining hal qilg'uch musobaqaning Rossiyaning Sankt-Peterburg shahriga o'rniga Fransiyaning poytaxti Parijda o'tkazilganligini e'lon qilgan edi.